Nur shoshqin daryo ekan, soy ekan. Bu oy Qur'on nozil bo'lgan oy ekan. Roza tutgan zot iymonga boy ekan. Mu'min musulmonlar roza muborak. Qabul qilsin subhanalloh taborak. Roza bizga yordam qo'lin uzatmish. Takabburlar axloqini tuzatmish. Rasululloh yig'lab uni kuzatmish. Mu'min musulmonlar roza muborak. Qabul qilsin subhanalloh taborak. Miskinlarni boy yedirib ichirsin. Arazlashgan bir-birini kechirsin. Alloh olov kamzullarni yechirsin. Mu'min musulmonlar roza muborak. Qabul qilsin subhanalloh taborak. Bo'lsang uyda, xoh dalada, atirda, uxlab yotma sen Laylatul Qadrda. Bu tun hatto ruhlar yotmas qabrda. Mu'min musulmonlar roza muborak. Qabul qilsin subhanalloh taborak. Ro'zamizni Alloh uchun tutaylik. Bu dunyodan iymon bilan ketaylik. Mangu huzur halovatga yetaylik. Mu'min musulmonlar roza muborak. Rasulullah.